Furqon o'z. Furqonni nozil qilgan zot barakotli ulug'dir. Menga ma'zur kishilar. Polon odam yomon ish qilyapti, shunga bir raddiya qilsangiz bo'lar ekan deydi. Polon narsani yomonligini aytsangiz bo'lar ekan deydi. Yoki bo'lmasa artistlarni yomonligini ayting deydi. Biz artistlar ishdami? Kamerachilar? Artistlar ishdami? Men artistlarga bir gap aytaman, aytib qo'yasiz. Hop. Abdulloh roziyallohu anhu Kufa shahrida bir joyda o'tib ketayotsalar bir yigit qo'shiq aytayotgan ekan. Rosa avjida dutorni cholib qo'shiq aytayotgan ekan. Bu kishi to'xtab turardi, bir odam bilan gaplashib, "Ne shu degan suv?" o'tib ketdilar. Haligi qo'shiqchi yigit uni nariga odam kelgandan keyin "O kim uni chol?" dedi. "Voy, tanimaysanmi buni? Bu Rasulullohning sahoblari Abdulloh ibn Mas'udku," dedi. Abdulloh ibn Mas'udni hamma eshitgan. Kufa xalqi musulmon bo'lgan, lekin ko'rmagan. "Voy, Abdulloh shu kishimilar? Abdulloh ibn Mas'ud bilasizmi? Kim Qur'oni Karim qanday nozil bo'lgan bo'lsa, shunday o'qimoqchi bo'lsa Abdullohdan o'rgansin," deganlar Rasululloh. Qur'oni Karimni eng mukammal biladigan odam. "Voy, Abdulloh ibn Mas'ud shu kishilarmi? Nima dedi?" dedi. "Meni gapirmadimi?" dedi. "Dedi, seni gapirdi," dedi. Bu bola qo'rqib ketdi. "Nima dedi?" dedi. "Masalan, qanday go'zal ovozi bor ekan-a. Vau, shunday avj qara, ovozni tiniqligini qara. Zo'r ekan-a ovozi. Shu ovoz bilan Qur'on o'qisami?" Ko'rdingizmi? Qur'onni eng go'zal ovozda o'qiydigan, eng haq to'g'ri o'qiydigan sahoba o'zini g'amini yedi-da. Shunaqa ovozli odam Qur'on o'qisami? Mono bolana aytardim, shunaqa ovozli odam azon aytsami deb, shu azon aytyapti hozir. Debdi. Desa mono u yigit, "Voy, Abdulloh ibn Mas'ud meni gapirdilarmi, meni maqtadilarmi?" dermishdir, rubobini yerga urarmish. "Urarmish, meni maqtadilarmi? Meni shunaqa dedimi? Shu bugundan boshlab buni ushlamayman." Pachaqlab tashlabdi. Ertasiga to'g'ri u kishini oldilariga borib Qur'on o'qishni boshladilar. Zamonasini eng go'zal Qur'on o'qiydigan qorilardan bo'lganlar. "Birovni yomonlamang. Siz uni yaxshilang. Yaxshilang. Qarang, ajoyib gap-a. Birovni yomonlamang. Uni yaxshilang. Yaxshilash kerak. U yaxshi yo'lga o'tib ketadi." Rasululloh nima dedilar? "Mana shu sababli do'zaxga ketib ketadi odam. Bo'lmam yomon ketadi.